sog'lig'ingizga zarracha bo'lsa ham bee'tibor bo'lmaydigan bo'lsangiz, ushbu video siz uchun albatta foyda qiladi. Buning uchun videoni oxirigacha tomosha qiling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum kanalimizning aziz va muhtaram kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan tabiiy refleksoterapiya haqida gaplashib o'tamiz va tabiiy refleksoterapiya qanday o'tkaziladi, uni sizlarga amalda ko'rsatib isbotlab beramiz do'stlar. Buning uchun bizga tabiiy mahsulotlar jamlangan maxsus yo'lakcha kerak bo'ladi. Aslida maxsus yo'lakcha bo'lmaydigan bo'lsa, mabodo do'stlar, oddiy yerda, qumda yoki mayda shag'alli joyda ana shu terapiyani o'tkazsangiz bo'ladi. O'zi asli do'stlar, refleksoterapiya nima degani? Refleksoterapiya to'g'risida ozgina tushuncha berib o'tay. Refleksoterapiya bu tanamizdagi faol nuqtalarga ta'sir etish orqali ma'lum kasalliklarni davolash, oldin olish va uning asoratlarini bartaraf etishga qaratilgan chora-tadbirlar hisoblanadi. Refleksoterapiyani ko'pchiligimiz bilamiz. Bu masalan nigna bilan davolash, nigna terapiya, nuqtali massaj, olov bilan qizdirish va hokazo, mana shunday usullar bu o'sha refleksoterapiya usullaridan biri hisoblanadi. Biz hozir refleksoterapiyani yalang oyoq holatda bajarib sizlarga ko'rsatamiz. Bu do'stlar eng qadimiy, eng tabiiy refleksoterapiya hisoblanadi. Ana endi do'stlar, tabiiy refleksoterapiyani boshlaymiz. Buning uchun biz ota-bobomiz qilgan ishni qilamiz. Ya'ni oyoq kiyimlarni yechib, yalang oyoq holatga kelamiz. Oyoq kiyimlarni yechib olamiz. Do'stlar, ana ko'rdilaring, mana oyog'imiz yalang oyoq holatga keltirdik. Mana oyoqlar hammasi tushyaptimi operatorimiz? Ana endi do'stlar, asfalt tabiiy ravishda issiq, iliq holatda, o'ta oyoqni kuydiradigan darajada emas. Bu holatda bemalol yo'lakni boshidan oxirigacha qancha bo'lsa ham yurishimiz mumkin. Bu bizga faqat foyda keltiradi. Ya'ni qanday foyda keltiradi? Oyoqni pastdagi, tagdagi kaft terilarida va teri ostidagi faol nuqtalariga asfalt ezib tabiiy massaj va nuqtali massaj ana shunday issiqlik bilan har xil ta'sir ko'rsatadi. Men boya do'stlar aytdim, asfalt agar yo'qdan ko'ra tabiiy refleksoterapiya uchun imkoniyati faqat asfalt bo'ladigan bo'lsa, tabiiy asfalt ham bo'laveradi. Mana bundoq bosib yurish uchun. Lekin bitta minus tomoni borki, bu asfalt tekis. Shuning uchun ham bu refleksoterapiyaga juda ham to'liq mos keladi deb aytib bo'lmaydi. Bu faqat nima deydi? Yo'qdan ko'ra deydi, yo'qdan ko'ra bo'laveradi. Lekin hech narsa qilmagandan ko'ra asfaltda yalang oyoq yurish ham refleksoterapiyani tabiiy refleksoterapiyaga kiradi. Lekin eng yaxshisi do'stlar, tuproqli yoki bo'lsa qumli, mayda shag'alli joylar. Ana shundoq tabiiy refleksoterapiya o'tkazish uchun bizning POP g'amxo'rlik markazida maxsus salomatlik yo'lakchasi qilingan. Bu yo'lakchamizda, mana yo'lakchamizga qarab ketamiz endi. Bu yo'lakchamizda toshni kattaroq, maydaroq shaklida qilingan qismi bor, qum to'kilgan qismi bor va taxtadan, yog'ochdan qilingan va mana bundoq sun'iy chim yotqizilgan qismlarga bo'lingan. Bular hammasi refleksoterapiya, ya'ni tabiiy refleksoterapiyani o'tkazish uchun, amalda o'tkazish uchun juda ham mos bo'ladi. Ana endi biz oyoqlarni sal to'g'rilab moslab olamiz. Mana hammasini ko'rdilar do'stlar. Endi mana shu refleksoterapiyani boshlaymiz. Bizga ko'proq bu sun'iy chim kerak emas. Biz toshli, shag'alli va qumli va yog'ochli qismlarda yuramiz. Ketdik do'stlar.
Ana endi yaqindan olib kelib ko'rsatishingiz mumkin. Fozilxon, ana mana bu o'rtacha kattalikdagi toshli qismni ko'rsating. Mana bu oyoqni massaj qilish uchun juda ham bir qulay. Bunda xohlaganingizcha yursangiz bo'ladi. Hozir ayniqsa toshlar ham qizib, keyin normalniy sovigan mahali, muzlab sovib ham ketmagan, oyoq kuydiradigan issiq emas, oyoqqa yoqadigan issiq. Xohlaganingizcha yurishingiz mumkin. Oyoq jarayonlariga, yurish jarayonlariga ko'proq kadrni qarating. Oyoqlarni iloji bo'lsa yaqinroq olib kelib ko'rsatavering. Hozir mana shu yo'lakcha oyoq asosiy oyoq tushsin. Mana shundoq qanchalik yurishsak, ko'p yuradigan bo'lsak, oyog'imizning tag qismidagi faol nuqtalar tabiiy ravishda birin-ketin nuqtali massaj bo'lib o'tadi. Ana undan keyin mana bu mayda shag'al to'kilgan qismga kelamiz. Endi mana bu qismni ko'rsating. Sababki tosh qancha mana bundoq mayda bo'ladigan bo'lsa, oyog'imizni har bir faol nuqtasi albatta eziladi va nuqtali massaj tabiiy ravishda bo'lib o'tadi. Buning uchun ko'proq yurishimiz kerak. Ko'proq yurishimiz kerak. Qancha yursak, oyoq massaj bo'laveradi. Oyoqda faol nuqtalar massaj bo'ladi. Bu yerda mana shu qismda ham bu qismdan o'tgandan keyin bu qismga o'tamiz. Bu qismda ham xohlagancha yurish mumkin. Buni vaqti chegaralanmagan. Odam o'zining imkoniyatiga qarab, vaqtiga qarab yursa bo'laveradi. Endi bundan keyingi qismimiz qum to'kilgan qism bor. Mana bu qum to'kilgan maydoncha ham tabiiy refleks uchun juda ham qulay. Do'stlar, mana tuproqli maydondan ko'ra qumli maydoncha foydasi nihoyatda cheksiz. Qumning foydasi ko'p. Tabiiy refleks bilan davolash, kasalliklarni oldini olish va ular asoratlarini davolashda qumli massajni juda ham foydasi ko'p. Mana do'stlar, aylanib qancha bo'lsa yuravering. Oyog'ingiz qancha ko'p yursangiz, oyog'ingizda mana bu tag qismidagi faol nuqtalar ko'proq eziladi, ko'proq yer bilan, qum bilan, shag'al bilan ko'proq muomalada bo'ladi va buning natijasi, oqibati qancha faol nuqtalarimiz ko'p eziladigan bo'lsa, massaj bo'ladigan bo'lsa, tanamiz shuncha yayraydi. Oddiy tilma aytadigan bo'lsak, tanamiz yayraydi do'stlar. Ana endi do'stlar, undan keyingi yo'lakchamiz. Bu ham o'ziga xos bo'lgan yo'lakcha hisoblanadi. Yog'ochlar qo'yilgan. Mana bundoq yog'ochda ham borib kelib yuraversak, oyog'imizning faol nuqtalari massaj bo'ladi. Qancha ko'p borib kelsak, bu ham shuncha foyda. Mana shundoq qilib bemalol borib kelib harakat qilishimiz mumkin. Endi do'stlar, biz uchun, shaxsan men uchun mana bu sun'iy chim yo'lakchasi unchalik shart emas. Men uchun ko'proq foydali mana shu yog'ochli, qumli, mayda shag'ali, toshli yo'lakchalar juda ham foydali hisoblanadi. Mana bu sun'iy chimdan qilingan yo'lakcha ham har xil insonlar uchun ta'sir ko'rsatadi. Masalan, oyoq terilari juda ham sezgir. Hech yalang'och yurib ko'rmagan insonlar dabdurustdan toshda, shag'alda yurib ketolmaydi. Ana shu insonlar uchun bu sun'iy chim juda ham qo'l keladi. Oyoq mana bu kaftlarni sezuvchanligini moslashtirib olish uchun bu sun'iy chim birinchi etap hisoblanadi. Ana sun'iy chimda yurib yalang'oyoq yurishga moslashib olgandan keyin keyingi etaplarga o'tilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Yalang'oyoq yurish bilan qanday kasalliklar davolash mumkin? Qanday kasalliklarni
oldini olish mumkin va qanday asoratlarni davolash mumkin. Ular to'g'risida qisqacha aytib o'tay. Xo'sh, do'stlar. Bu mana yalangoyoq asfaltda, qumda, toshda, mayda shag'alda yurish orqali, tuproqda yurish orqali tayanch harakat sistemasi, ya'ni bo'g'im kasalliklarini, artrit, artroz, osteoxondroz va hokazo ana shunday kasalliklarni davolash mumkin yoki davolash mahallingizda kompleks ta'sir ko'rsatishi mumkin. Dori-darmonlar bilan davolanayotgan mahallingizda ularga qo'shimcha ravishda yordam beradi. Va yana asab sistemasining kasalliklariga, nevrozlarga, uyqusizlik, depressiya ana shu holatlarga juda ham yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Yalangoyoq agar soatlab kechki mahal yuradigan bo'lsangiz, kechki yoki bo'lmasa tungi uyqusizlik sizni sekin asta tark etadi. Uyqungizni yaxshilaydi. Yana bir jihat do'stlar, oshqozon ichak sistemasida hazm qilish ham asta sekin agar buzilgan bo'lsa, o'z o'rniga keladi. Ya'ni ishtahangiz yo'q bo'lsa, sekin asta ishtaha tiklanadi. Ichingiz qotib yuradigan bo'lsa, qabziyatdan qiynaladigan bo'lsangiz, albatta qabziyat sizga yordam beradi. Yana bitta jihati, yurak qon tomir kasalliklariga ham ajoyib ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni stenokardiya, infarkt va bulardan keyingi tiklanishda, insultdan keyingi tiklanish davrlarida yalangoyoq yurishni foydasi beqiyos. Juda ham zo'r ta'sir ko'rsatadi. Shu bilan birga gipertoniya, ya'ni qon bosim yuqori bo'lishda, qon bosim tushirishda, boshqa dori-darmonlar bilan birgalikda va yakka o'zi qo'llanilganda ham ushbu tabiiy refleksoterapiya benihoya darajada zo'r ta'sir ko'rsatadi do'stlar. Shuning uchun imkoniyatingiz bo'ldimi? Vaqtingiz bo'ldimi? 1 soatmi, yarim soatmi, 2 soatmi? Albatta kechki soat 16:00, ya'ni 4 dan boshlab to o'sha 8-9 gacha bo'lgan mahalda bemalol yalangoyoq sayr qilsangiz, yuqorida sanab o'tgan kasalliklarim va ulardan tashqari men sanamay qolgan esimga kelmagan kasalliklarni oldini oladi, davolaydi, asoratlarini yo'qotishga beqiyos darajada yordam beradi. Mana bu do'stlar, sizlar bilan birgalikda refleksoterapiya, aniqrog'i tabiiy refleksoterapiya to'g'risida ozgina suhbat edi. Qolgan suhbatni keyingi dasturlarimizda davom ettiramiz. Hozircha sizlar bilan shu yerda xayrlashamiz. Salomat bo'ling.